Sanga sunnat to'yiga bordik-ku, men Gucci bilan hammamiz. Men bu Gucci bilan ko'rishgan, men ko'chaga chiqsam, keyin Gucci bilan ketayotgan ekan bu. Men qayerga ketyapsan desam, aylanib yuribmiz. Men chiq mashinaga dedim, Gucci'ni chaqirdim, bu ham yugurib oldi, meni ham tashlab qo'yinglar uyga deb. Mana shu yerda aldadingiz. Chiq, yugurib, men yugurib mashinasiga Aldaganim yo'q. Uyga tashlab qo'yaman, chiq dedingiz o'zingiz. Sen ham bilan yaxshi ko'raman, chiq dedi o'zi, nimaga oldingiz? Gandon. Aldashini. Odam shunaqa ham bo'ladimi? Tavba tavba. Menga qara, Gandon, Alibanatun dedi bana o'qim. Bilaman, erkaklarga unaqa qilmasa kerak. Qizlarga mayli suyagi bo'lishi mumkin. Menga tepada Xudo turibdi-yu, men yugurib chiqib oldim mashinangizga aytingchi, o'zingiz yurib tashlab qo'yamiz demadingizmi? Pul olsin, pul olsin. Unaqa. Tavba. Tavba. Yana ayting. Bu kut bilajalab yaqinlashtirmang buni oldingizga aka. Orasizga umuman yaqinlashtirmang buni. Xudo ursin, men buni Yejala buni gapirayotgan gapini qarang. Alibanat bilan papotni ko'rishib qolgan ekansan-da, Gandon. Paput emas, qarang-da, bu odam meni hayotda ko'rsa urmoqchi edi, bir narsalar qilmoqchi edi. Lekin meni gavdamni ko'rib qo'ldan hech narsa kelmadi, shu narsa. Gavdangga qo'tag'im seni, jasadingga sizga, jasad. Menga qara, onasini sizga gap deyishdi. Mo'mangni o'miga shu chap qo'lim bilan sikib o'ldirib qo'ymay, ishonasanmi? Ishonmayman. 1000 puling bo'lsa ham duxing yetmaydi, javob beraman. Men O'zbekistonda yashayapman. Luboyga javob beraman mana. Gapimni eshitib zapsam. Ketay, yo'qolay, yo'qmayapsan. O'tiribsan. Qotoq bosh so'kinurmaymiz to'g'ri. 1000 puling bo'lmaydi. Senga qo'limni tekizguncha 5 ga bir o'ynaganim yaxshimadi. Sonchani nomerimda so'rabsan-da, sikmoqchi bo'lding-ku, Gandon. Burningda to'g'rila, birovga pul urguncha Gandon, burningda qarang. Ko'tiga sikaysa haromi geydi. Qotoq bosh. Seni sikkandan ko'ra onasiga 5 ga bir urgan yaxshi sovun bilan. Ya mo'mangni sikay. Ye, mo'g'an. Bu Gandon nima deydi? Dubayga boraman deydi, men bilan deydi ko'rishasan deydi. Bu Gandon bilan ko'rishgan kuni onangizga otaman buni pejanasidan. Otaman bu haromini. Hayotda bir ojizaga o'xshaydi, ojiza bor-ku. Bir xilda tishilgan puq bor-ku, xomsaymiz. Ana shunmi? Nech kelasan seni, nech kelasan? 102 kiloman, 102 kilo. Voy Gandon, 102 kilo. Mendan ham og'irmisan, ko't. Meni yelkam bor-da, gavdanim. Qotog'im bor, qotog' bilan xomsaymiz sen bir. Men bunday hayotda bunaqa ekan, cho'p. Qotog'im deyapsan, Gandon. Deyib qo'ygan odamga o'xshaykan hali bundan. Hayotda bundaymish, bunday. Rangingga sikay, o'zini chiqib maqtayaptimi bera? Men aytdim bu mendan katta, mendan kichkinaga. Bo'ying nechi qotog'im? Bo'yi nechi bo'yi? Sendan baland. 174 mi, 175 mi shunday bo'yi? Qotog'imdan ham bir qarshi pasagan. 179 ma? Gandon, men o'zim 181 man. Sen menga qarab, meni mashinadan tushganimni ko'rganing yo'q, mashinada o'tirganimni ko'rding, mashinaga minding tushib ketding. Men senga izingdan yuguriyordum. Mashinadan tushmadingizmi pastga? Keltirib odamlar tushganim yo'q men, mashinadan tushganim yo'q. Mashinadan Xudo ursinmi agar haqiqatan mashinadan tushmagan bo'lsangiz. Agar Gucci'ni aytadi. Gucci'ni chaqiraman, mashinadan tushib, bu harom og'zingga Xudoni salomlagan iltimos. Voy bilad, buni aldashini qaranglar, pizdesi. Ustad Xudodan qo'rqqan, pizdesi ekansan.